Ko'rmaganni ko'rgani qursin. Chek. Абсолютно любой Instagramdagi qiz qimmat restoranga kelganida. Bizni o'rtog'imizni tug'ilgan kuni ekan. Shuning uchun biz shashlikni ассорти заказ qildik. Demak, bu shashlikni nomi Chupapi Munyanyo. Toman chanqab ketdim. Mojito ber. Rahmat, o'rtoq. Voy, yaxshi so'rolmayapman u. iPhone 16 ni qanaqa qilib olaman endi? O'rtoq, mojitomiz shirin ekan. Voy, mazza. O'rtoq, rasmga tushamizmi? O'rtoq, parfyum oldim. Saint Laurent qara, o'rtoq. Bot yoqmadi. Xulpintenga boramiz o'tgan safargidaqa, o'rtoq. O'rtoq, man bu Mersi qara, kurtoy bola bo'lsa kerak. Voy, o'rtoq, man bu Merslarchi. Mani ishtonimda Mersim bor xolos, o'rtoq. O'rtoq, zuvachkim bormi? O'rtoq, kechasi ochki taqsam nima qilibdi? Toshkent ko'chalari yorug'-ku, o'rtoq. Yaxshilab kuzatinglarda, shunaqalar juda ko'p Instagramda.